Hamaga salom do'stlar, sizlar bilan Kosmos bu videomizda yana stand up o'yinini o'ynab ko'ramiz. Stand up da do'stlar bu 4-chi son 50 ta case ochamiz. 35 tasi mendan, 15 tasi esa Jaloliddindan bo'ladi. Keyin rahmat. Keyin bundan keyingi son do'stlar, agar o'xshab qolsa, donat qilmoqchiman. Ya'ni 2 dollar qanchadir ham sant turadi va unga 100 G beradi. Ya'ni o'yinda manaqa 100 C desam ham bo'ladi puli birligi. Bu faqat dana evaziga keladigan pul edi. Mana sariq bor-ku, G deb yozib qo'ygan. O'shunaqasi. Shundan keyin 100 G ga anaqa nimalar olsak bo'ladini hammasini shunaqa qilib ko'rsatmoqchiman. Hozir kelsa bu ko'k tangachamiz bo'ladi. Ko'k tangachamiz mana kes menga shark. Mana shunaqa kes yoqadi va qutida desam mumkin. Xullas o'shunaqasi yoqadi va men shundan 35 tagi qoldi va qarasam videolar ancha vaqt yo'q bo'lib ketyapti. Ana chiqmaganiga uju adashsam ham bugun o'zi 10-chi yoki 9-chi kun. Stand up'da farq qiladi do'stlar. Keslarida ochish, ya'ni masalan PUBG, Free Fire, boshqa har xil o'yinlarda birdaniga 10 ta ochishimiz mumkin, lekin stand up'da bitta ochib chiqishimiz kerak. Keyin ochganda ba'zilarda bittada, ba'zilarda esa 100-200 talarda mikro tushib qolishi mumkin. Nima qilsa ham mana shu rangiga qaraylar, kul ranglar tushmasi kerak bizga. Ya'ni qoraga yaqin, lekin sal ana qora emas. Lekin anaqada ko'k, juda ham ko'k, keyin siyoh rang, qizil, pushti o'shnaqalar tushsa, qizili endi haqiqatdan ham mishk bo'ladi. Nima demoqchiman? Ana ya'ni qancha kuchli rangda tushsa, o'shani hech bo'lmasa sotib, uni o'rniga boshqa avtomatlangan arjolaringa prostora bo'lsa ham skin olishlaring mumkin. O'zim yana niyatim ham shunaqa, masalan, qimmatroq bir skin tushsa, agar o'zimga AKMlar, anaqa ishlatmaydigan arjolar bo'lsa, men fikrlikim bo'lsa, uni sotib olmoqchiman, chunki uni o'rniga keyin bitta mishk o'rniga 10 ta avtomatinda skin paydo bo'ladi. Chunki baribir bitta dona avtomatda yurgandan ko'ra ishlatmaydigan avtomatdan ishlatadigan avtomat uchun skin baribir yaxshiroqki, to'g'rimi? Keslarimiz baribir shu yoqqani uchun boshqalarda men masalan ishlatadigan avtomatlarni ko'rmadim yoki narx arzonroq deb faqat mana shuni olishga qaror qildim do'stlar. Lekin hozirchalik yaxshi, sal ko'kroqlar tushyaptiki, narxi normal bo'lsa kerak sotishga demoqchiman. Keyin menda keslar tushdi, lekin men ularni ochib tashladim do'stlar. Ko'rib turganmiz, endi shuncha skin, ko'plarda bir xil, ana deal'dan 5 ta, ana kesnaperlardan 6 ta, fahmasdan 2 ta, o'shunaqa bo'lib hammasi ketdi. Endi ularni sotib chiqamiz do'stlar, qaraylar. Oho, sniper zo'r ekan.
Yo, bu sniper tarafdan tushganiga xursand bo'ldim do'stlar. Arzon deb o'ylagandim-da. Endi bitta qimmatini ham olib qo'yish kerak. Ya'ni qimmati qolarsa, agar menga bironta qimmat pulim yetadiki, ozroq yetmay turibdi. O'sha paytda bir ikkita skillarni sotib, boshqa avtomat uchun skill olsam ham bo'ladi do'stlar. Afsuski bu uncha mayli yo'qdan ko'ra xardam. Shuncha ko'p tushganing ham bir tarafdan yaxshi. Agar skinim bunga bor bo'lganda edi, unda hammasini sotib olishim ham mumkin edi. Yaxshiroqlarini baribir olib qolardim. Endi do'stlar, keyin yana nimani aytsam ekan? Keyin javobni ham klan yaratmoqchi, o'zlarini do'stlar bilan birga. Agar shunaqa bo'lsa, klan haqida ham video chiqadi. Yo bu 6-video bo'ladi, yo crafting haqida bugun sinab ko'raman. O'zi ovoz berish eng yoqmaydigan joy menga do'stlarimiz sharhlab borish, chunki sharhlab borganimdan keyin, ya'ni ovoz berish tugatganimdan keyin aytmagan narsalarim esimga tushib qoladi. Shundan keyin sal anov bo'ladi. Keyin safar aytaman deyman, keyin safar ham yarmini aytaman, yarmi yana qolib ketadi. Keyin urg'inlarda do'stlar standoffda jam bo'lib 600 ta urg'in bo'ladi, 600 ta naqd. Masalan, har 10-chi urg'inga birinchi 10-chi urg'in bo'lganlarga bitta ramka beradi, 20-chi urg'in bo'lganda yana ramka, 20-chi urg'in bo'ldi degan. Keyin 30-chi urg'in bo'lganlarga ana beradi. Dikl uchun skin yo 45 yo 35-dami, yana keyin avtomatik oružiyaga skin beradi. Har urugin o'tkazilganda 50 tadan ananiqa ko'ktangacha beradi va o'shanaqasiga ketaveradi do'stlar. 600-chi urugin oxiri final yakunlagandan keyin urugin standoffda u sizlarga ramka beradi. Xuddi olmosga o'xshaydi. Siyoh rang aralash olmos o'q bo'ladi do'stlar. Bilmadim nimaga o'xshatsam ekan. Hozir mana pistoletimiz bor-ku, o'shani rangiga o'xshash mana uchidagi siyoh rang mashina. O'shani sal yarqirab turganidan beradi. Va bo'ldi, urg'in ko'tarishlarning shart emas. Lekin o'ylashim